Labo mashinamizga yangilik qilishdan charchamaymiz. Bunga datchik uchun 301 включатель qo'yib berdik. Buni ulanishlarini boshqacha bo'ldi. Hop, impuls simini, gaz simini olib tashladik. Plyusni bundan beramiz. Gaz klapanligini bundan beramiz. Datchiknikini bundan. Mana shuni holatda ulanadi. Mashinamiz. Mana benzin, mana gaz ishlaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Bu ustalar Labo mashinamizga shunday qilib bo'lsalaring muammo kam bo'ladi, ham ulanish oson.